Rossiyada mehnat migrantlariga bepul tibbiy xizmatlar olish huquqi berilmoqda. Rossiyada 2023-yilning 1-yanvaridan boshlab mehnat migrantlariga majburiy tibbiy sug'urta polisi rasmiylashtirish huquqi beriladi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligining migratsiya boshqarmasi FZ-239 va FZ-240 sonli federal qonunlarga kiritilgan o'zgarishlarga asoslanib xabar qilmoqda. Rossiya Federatsiyasida vaqtincha ishlaydigan chet el fuqarolari va doimiy yashovchi yuqori malakali mutaxassislar majburiy tibbiy sug'urta, bepul tibbiy yordam tizimida sug'urtalangan shaxslarga aylanadilar. Ya'ni ular OMS polislari olish huquqiga ega bo'ladi, deyilgan xabarda.